Sherzod aka oldiroq haydayinchi, mana bu mashinaga nima deb yozilgan ekan? Birga o'sgan do'stlarim. Sinfdoshlarim bilan dam olishga ketyapmiz. Yek qoyil. Sinfdosh bo'lsa shunday bo'lsin-da. Oldiroq haydayinchi, aka sinfdoshlarni qanday yig'di ekan so'raymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat aka. Sinfdoshlar bilan toqqa ketyapsizmi? Nasib inshaalloh. Sinfdoshlar sir bo'lmasa qanday yig'ib oldingiz? Sinfdoshlar cho'p ketdi. Sinfdoshlar ko'rsak bo'ladi. Orqada ham. Ya, gap yo'q ekan aka. Aka kaz olmasmisiz? Yo'q, nima aka? Borut qolib ketmaligi bo'ldi. Bu ta'm qismatlami? Gap yo'q lekin aka, vashcha gap yo'q lekin.